Xullas kuyov bola maqsadga o'tsam-da, uydagilar borib, yotoqxonangizda, mehmonxonangizda kiyimlaringizni o'lchamlarini olib kelgan ekan. Shunga nima deysiz? Qaysi butikka boramiz? Versace'dan kiyinamizmi yoki Puma'dan? Gucci'danmi? Abu Sahi'dan kiyinsak bo'lmaydimi? Sal o'zbekonalikka to'g'ri kelarmidi deyman-da. Yo'qmi? Unda bo'lsa eshiting. Qizlarni mebelda yotishga or qilmagan, qizlarni bergan kiyimini kiyishga or qilmagan shunday odamlar borligidan oramizdan uyalib ketyapman. Xudo o'zi dayuslikdan asrasin. Sizga beradigan singlimiz yo'q. O'zingizga boshqani toping. Singlim, xafa bo'lma, u seni bir tola sochingga ham arzimaydi. Uni unut.